Abdurauf Fitrat yirik davlat va siyosat arbobi, shoir va olim, nosir va dramaturg. 1886-yili Buxoroda ziyoli oilasida tug'ilgan. U dastlab eski maktabda o'qidi, keyin bir arab madrasasida tahsilni davom ettirdi. 1909-13-yillarda Istanbulda tahsil oldi. Shu davrda Munozara, Hind sayyohi bayonoti degan nasriy asarlari hamda Sayha nomli she'riy to'plami chop etildi. Turkiyadan qaytgach, Buxoroda o'qituvchilik qiladi. Yosh buxoroliklar harakatida faol ishtirok etadi. 1917-yil aprelidan 1918-yil martigacha Samarqandda Hurriyat gazetasiga muharrirlik qiladi. 1918-yili Fitrat Toshkentga kelib, Chig'atoy Gurungi nomli ijtimoiy adabiy tashkilotni boshqaradi. 1921-yil Buxoroga qaytib, xalq xo'jaligining bir qator sohalarini yaxshilashda sezilarli ishlarni amalga oshiradi. Uning tashabbusi bilan bir guruh iqtidorli yoshlar Istanbul, Berlin, Moskva kabi shaharlarga o'qishga yuboriladi. Buxoro maktablarini o'quv qurollari bilan ta'minlab, ular uchun darslik va qo'llamalar nashr etishni yo'lga qo'yadi. Abdurauf Fitrat 1921-22-yillarda bir qator yuqori lavozimlarda faoliyat ko'rsatadi. Uning Begijon, Abo Muslim, Temur Sag'anasi, O'g'izxon, Qon, Hind ixtilochilari, Chin Sevish, Abul Fayzxon kabi dramalari o'zbek dramaturgiya tarixida muhim o'rin tutadi. Abdurauf Fitrat 1923-1924-yillarda Moskva va Leningradda yashadi. Sharq tillari institutida ishladi. Turk, arab, fors tillari va adabiyotidan dars berdi. Leningrad Dorul Fununi professorligiga saylandi. Shu yillarda Bedil, Qiyomat, Shaytonning Tangriga isyoni kabi asarlar yozdi. U yirik olim, adabiyotshunos sifatida adabiyot qoidalari, eski o'zbek adabiyoti namunalari, arus haqida va boshqa ilmiy asarlari o'zbek adabiyotshunosligi tarixida muhim ahamiyat kasb etadi. Umar Xayyom, Firdavsiy, Ahmad Yassaviy, Sulaymon Boqirg'oniy, Navoiy, Betil kabi mumtoz adabiyot vakillari haqida ham maqolalar yozdi. Tilshunos olim sifatida o'zbek tilining qoidalari to'g'risida sarf, nahv kitoblarini yozdi. Uning musiqashunoslik sohasiga doir Shashmaqom, o'zbek klassik musiqasi ham uning tarixi, sharq musiqasi kabi tadqiqotlari mavjud. U 20-asrning 30-yillarida ilmiy tadqiqot muassasalarida o'qituvchilar malakasini oshirish instituti va Dorul Fununda ishlaydi. Abdurauf Fitrat 1937-yilda asossiz ravishda xalq dushmani sifatida qamoqqa olinib, 1938-yil 4-oktyabrda qatl etiladi. Uning nomi 1957-yil 1-avgustda oqlanadi. Abdurauf Fitratning tarixiy xizmatlari mustaqillik davrida o'z qadrini topdi. Uning ijod namunalari o'quvchilar ommasiga qayta yetkazildi. Hayoti va ijodi to'g'risida ko'plab ilmiy tadqiqotlar olib borildi. Risolalar yozildi. Himmat saboti bo'lmagan xalqning haqqi hayoti yo'qdir. Abdurauf Fitrat